boshqa maktablardan yoki viloyatdagi maktablardan bizning maktabimizga bemalol siz перевод uh, qilib o'tkazishingiz mumkin undan oldin biz sizni imtihon qilamiz ya'ni bizning imtihonimizdan o'tsangizgina ya'ni matematikadan ingliz tilidan mantiqiy fikrlashdan imtihonimiz bor imtihondan o'tgan o'quvchini biz maktabga olishimiz to'g'risida kafolat xati qilib beramiz siz bu kafolat xatini maktabingizga olib borasiz maktabingiz chiqish talonini qilib beradi ya'ni sizning maktabdan chiqish taloningizni qilib beradi u talonni menga olib kelasiz ya'ni bizga bizga olib kelganingizdan keyin biz kirish talonini qilib beramiz ya'ni qabul qilish biz sizni qabul qilishimiz mumkin degan talonni qilib beramiz va u talonni maktabga yana qaytarib olib borib berasiz maktab sizga barcha dokumentingizni qo'lingizga beradi ota onangizga ya'ni ota onangizni qo'liga beradi va u dokumentlarni bizga olib kelasiz ota onangiz bilan shartnoma tuzamiz buyruq chiqaramiz ya'ni maktabga olinganligi to'g'risida buyruq chiqaramiz buyruqning bir nusxasini maktabingizga olib borishingiz kerak bo'ladi keyin bemalol bizning maktabda o'qishingizni davom ettiraverasiz bu o'quv yilining xohlagan vaqtida bo'lishi mumkin bunda muammo yo'q attestatni biz o'zimiz beramiz ya'ni sizni dokumentingizni sizni ism familiyangizni o'zimizning tuman rayonosi deyiladi rayonsiga ro'yxatga qo'yamiz va o'n birinchi sinfni bitirayotganingizda davlat imtihonlarini olamiz va davlat imtihonlaridan o'tganingizdan so'ng sizga biz bitiruvchi shahodatnomasini beramiz